Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga jinsiy aloqani nega aynan payshanba kuni qilinishi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Nima uchun bizlarda aynan payshanba oqshomidagi er-xotinlik munosabatlariga ayrıca qarash mavjud? Demak, intim tuyg'ular sarchashmasi bo'lgan jinsiy aloqa muhabbat cho'qqisi va murod maqsadga yetishish bo'lib, qalb, aql, idrok hamda vujudning jamlanib lazzat topishidan iboratdir. Shuning uchun jinsiy yaqinlik ikki maqsadni nazarda tutib amalga oshiriladi. Birinchisi inzolni, ya'ni lazzatlanish niyatida, ikkinchisi esa zurriyot qoldirish maqsadida amalga oshiriladi. Jinsiy aloqaning haftada 2-3 mahal bo'lishi zurriyot qoldirish maqsadida bo'lsagina tibbiy nuqtai nazardan ham juda to'g'ri hisoblanadi. Chunki tibbiyotda har 3-4 kunda bir marotaba jinsiy munosabatda bo'lish shahvatni mukammal qilib, sog'lom zurriyot bo'lishiga olib keluvchi omil hisoblanadi. Aynan juma kechasi payshanbadan, ya'ni jumaga o'tuvchi kechada bo'ladigan jinsiy munosabatning xosiyatligi quyidagi sabablarga bog'liq. Birinchi sababi, ushbu muqaddas kechada aksar insonlarning ibodat bilan mashg'ul bo'lishlari va ular haromdan hazar qilishlari natijasida ruh va vujud orom topib, ichkiliklardan yiroq bo'lganlik bois jimo mukammallashadi. Ikkinchi sababi, payshanba kunida oqsilga boy osh kabi quvvatli taomlar tayyorlash odati mavjudligi-yu, juma musulmon ellarda dam olish kuni hisoblanganligi ham jinsiy munosabatning mukammalroq bo'lishiga olib kelgan. Bundan tashqari, purma'no hikmatlarning birida har payshanba jinsiy ehtiyojini rafiqasi bilan qondirgan erkakka zino aslo tahdid solmaydi deya bejiz ta'kidlanmagan. Demak, do'stlar, jinsiy aloqani nega aynan payshanba kuni qilinishi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling.